Yangi yerga tarqatamiz. Do'stlar, mehr ko'zda, dil xiralik bo'lmasin. Men va'da bergan kun keldi. Yangi yerga tarqatamiz. Тренерский zal protein. Undan oldin musobaqaga o'zimizni ko'rmanamiz bor. Yangi mashina olibdilar. Cobalt 2025. Nomerlarni Nomerni papasi. Papasini olibdi 2025, чётко, вообще gap bo'lishi mumkin aka. Tagida shamol o'tib, yaxshi kunlarga minib yuring. Tabriklayman. Keyingi manzil esa Guliston, Gulistonni Muslimga topshiraman. Muslim bosibdi. Guliston, meni kutib olinglar, men yaqinda boraman. Zal bor, так, protein bor, тренерский bor. Yana bitta gap, do'stim, siz xayolda o'ylab yurgan narsani biz maytda kelib ishlayapmiz. Amalda bajaryapmiz. Assalomu alaykum. Bir minutga mumkinmi, uka? Qalaysiz? Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Shu bittasini torting, от души. Bo'ldi, тренерский bir oy бесплатно. Nechi pul edi? 450 mi? 450. Sizga mana shu ikkita narsa. Shuni tanlang bittasini. Bittasini tanlaysiz, o'sha sizniki bo'ladi. Rosa, nima ekan? Nima ekan? Protein. Ko'ramiz, mana. Protein. Protein. Original. Bosh homiy Ovoz Amabayev. Guliston, meni kutinglar, men boraman. Sera bilan boshqacha gaplashamiz, xudo xohlasa, inshaalloh. So'nggi ishtirokchimiz qoldi, qani ketdik. Bir oy zali бесплатный. 450 ming so'm. Xudo xohlasa, buyog'iga ham faol bo'lasiz, shijoatni yoqasiz, zalni hech qachon unutmagan holda shu yerga kelib shug'ullanib ketasiz. Tabriklaymiz. Mazza qilib, Mazza qilib, chiroyingizga chiroy, shug'ullanib. salomatligingizga salomatlik tilab qolamiz. Zalimizda rivoji uchun o'z hissasini qo'shayotgan Ovoza Mobile'ga kattakon rahmat aytamiz. Ukamiz Muslim, sizni ham mana shunday ijodlaringizga ijod tilab qolamiz. Rahmat aka, boringizga shukur, Sizga ham rahmat. rahmat. Sizga rivoj. Guliston, meni kutinglar, tezda boraman men. 15 kun ichida senlarni oldlaringda bo'laman. Yangiliklar kutmoqda bizni.